Bersa, biz sotmaysiz. Bekzod, qoch! Ha? Ha, jinni bo'ldingmi? Mashina to'xtarmikan, a? Zo'r bo'ldi o'tirishimiz. O'tirish zo'r bo'ldi-yu, ichkilik ko'p bo'ldi, ko'p ichdinglar-da. Kecham bo'lib ketdi. Ishdan ham kech qolib ketdim. Ichkilik ko'p bo'lgan bo'lsa ham, kayf emasman-ku. Bilasan, do'st, qanday ko'taraman. E, gap ko'tarishda emas, ichkilikni o'zi yomon. Hamma palakatni shu chaqiradi oshna. Shu rulga o'zim o'tirmadim, o'zim haydamadim. Moshinangni qizg'andingmi, bilmayman. Ey jo'ra, man sandan moshin qizg'anamanmi? Bilasan-ku, qanaqa pulim ko'p. Ey odam! Odam! Tush. Mashinadan tush, tush. Men hayday dedim. Bilasan. Qamalasan ey! Gapir. Endi yordam chaqirish kerak. Tez yordam. Inson, tez yordam chaqirsak, qamalib ketamiz. Negamiz? Negamiz? Sen qamalasan. Nega men qamalishim kerak? Sen ruldasan. Bekzod, aka. Bekzod, Bekzod, o'zingizsan. O'zingga kel. O'zingga kel. O'zingga kel. Mana shu mashina seniki. Faqat bitta iltimosim bor. Mana uni gumdon qilishdi. Menga yordam ber, ko'maylik. Yo'q qilaylik. Shu mashina seniki, do'st. Ha? Yana qancha pulga sen berim? Mashina lavz. Lavz bo'ldi. Ko'tar. Moshin kelmasdan yo'q qilaylik buni. Og'ir bu. Bu yoqda ko'rinadi. Sekin, sekin. Qamishlarni ichiga tashlaymiz. Ko'rinmaydi. Jasad topilganda o'sha biz bu yoqdan ketgan bo'lamiz. Yordam beringlar. Tirik bu. Tirik bu. Tirik. Tez yordam chaqirish kerak. Qanaqa tez yordam? Bizni sotsa, qamalib ketamiz. Nima qilib deysan bo'lmasa? Aka, aka. Yordam bersa, biz sotmaysiz. Bekzod, qoch! Ha? Ha, jinni bo'ldingmi? Kallang bormi? Ha, u tirik edi. Endi rost o'ldi. O'liklar esa gapirmaydi. Jam, men senga mashina va'da qildimmi? Sen lafzingda tur. Jasad yo'q qilamiz. Ikki marta o'ldi. Qotillarni ham sumka qilyapman. Ertaga bularni shantaj qilaman. Pulini olaman. Nima tomosha qilyapsan? Ketdik.